1924-інші елі язда Қәшқәді шевет миссионерлара қаршы зор көлемдік намайш үзбәгендің кейін Қәшқә вәзейтті бірдіңна жеттейлішіп кетіду. Намайш бастырылған күннің әдісі Қашқа доти Аптықадыр Дамылым, Мамут Аджым, Якуп Аджым башлық 30-ғы екін кішіне әпсіге іліп 40 күндек солақ қойды. abduqodir domlomhabsidan chiqib uzun o'tmayla ya'ni bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yili sakkizinchi oyning o'n to'rtinchi kuni kechida qashqa shahridagi uyida yollang'on qotil tarbiin pichoqlab o'ldirildi bu haqda pikir bayon qilgan turkiya agay universiteti turk dunyosi tadqiqot institutining professori olimjon inoyat apande

Әмәт Мәзін Абдуқадір 담оллам тахарат елішке шыққан мүмкіндікті пайдаланып, ұржым қылған және пичаксылып өлтіріп атқан. Әмәт Мәзіннің өзінің жамаатына мүсіб бір бегуна мұсылманды рахимсізше өлтіруші нағытты чоң бір трагедия. Бұ дінлі инанытқымы, ақаллы инсанның ахлақымы үйгін болмаған бір ҳарекет. Бегуна бір инсанды өлтірмек дінімізде ең чоң күнә. Әмет Мәзіннің бұны білмесі мүмкін емес. Şuma, bu cinayet Emet Mezin'in şahsı e, şahsi işemez. Arkasında çok bir güç var. Abdü Kadir Damullam'ın ölümü hakkında yazılan kısala, kitapçıla ve münasvetlik mənbəlini varaklap çıkan Amerika'daki yaş uyğur bilim adamlarından taran Uygur Epe'nde Abdü Kadir Damullam öldürülgen dəşşetlik keçe hakkında bunu olanı bayan kılıdı. shunisi e, iniqki abduqadir domallomning qatili qo'l sulishdan burun abduqadr domallamni kunlik e, turmush o'ralashtirishi oyldagi kishilarni oz ko'pligi qonii tuzilishi shu qo'l soldian o'rinni bekitishhaqidava kuzatishlarni kusp natijada abduqaddirdon mullomni bolalari aushqa xamon agil ketgan cho'pchon qoroda faqat faqat abduqadirdomullom va uning uni shagirdi b iborat shikili kishi qolgan bir kuni ya'ni 1924-yilda 14 avgust kuni kechini qotilli qilgan kun qilib tolab olan qatil abduqadardomullamniki har kuni yarim kechida bir qitim tarazni urish uchun chiqilanii bilib olanshunala avval otxonaga yoshirinib turib abduqadir don mullamninki chiqishini kutib turgan қыдыр дамылдам әжетханаға кеткен пұрсаттан пайдаланып мейманхана үйінің дәлізіне өшініп жатқан шұдақла қыдыр дамылдам хожырсыға қайтып келіп отқан уақытта дәлізден шығып қыдыр дамылдамға кейін-кейінден бейқынығы пышақ ұрып қыдыр дамылдамны шұжайдылы шейіт қыған. Профессор Алымжан Инайет әпенде

Üçüncüsü, yerlik muhtayasıp güçler ve bulanın işbirliği var. Cinayetinin işleniş usulü karganda bu vakanın arkasında Kıtay hakimiyeti bulgarlığı naiti indik. Çünkü yerlik ne yerlik arkalık idar kılış, göğüş ne öz yağıda koruş siyaseti, Uyghur'unu Uyghur bilen öldürüş taktikisi Kıtay hakimiyetteki kas bir alaydılık. Gerb diplomatiye emeldarlarının bu işka bir vasıta Irak ihtimal. E, çünkü bu iş paş bulup kalsa e, devletler arasında çok e, kriz çıkışı mümkün. Ben Yağız'ın için hakimiyeti, Abdülkadir Damollam'nın ictimai ve siyasi təsirini korkanlığı için, teyhimi çok siyasi hareket ya ki bir inkılapının oturgu çıkışını e, tosaş için, cemiyette baş götürüp çıkan ziyali ve sarkıllarını korkutuş için e, bu suikastını uyuşturduğunu da karayman, taron uyg'ur apandimu abduqodir Damollamning o'ltirilishining odatdagi bir o'lim voqiasi emas balki quyuq siyosi orqi ko'rinishga ega bir zo'r suiqasd ekanligini ta'kidlaydi Qodar Damullanın maqadə yazılğan əsərlərdə 1924-cü ilin yaz iydi ki, şo qeytimlik nümayiş bastırılğandan kən, namayişin ki təşkiligə illərdən Abdulla Qodar Damullan başlıq bir qanç kisinin ki 40 gün yerlik təhirlər tərəfindən salab qoyulğalığı qeyd kılındı. Şo 40 günlük qamoqdan boşadılğan Abdulla Qodar Damullanın ki bir qanç gün ötə ötməydə Intayn sirliq revişdə dəhşətlik aldı, öldürilğanı. Bunun ki Intayn addi bir qatillıq olmasıdan, balkə siyasi ağ köhnüşkə ega bir qeytimliq sui-qəssi kəligini oturğu çıxırdı şunıqla bu siyosiy kuchlar haqida farazlarimizga yo'l ochudi darvaqa abduqodir doui yangi ma'rifchilik harakati va ijtimoiy islohot tashabbuslari shuningdek millatni uyg'otish yo'lidagi bir qator amaliy qadamlari siyosiy sehrigar yos va uning qashqadagi dotini cho'chitiba qolmasdan balki qashqadagi ingliz rus konsulxonlarni hamda shivit missionerlarini missionerlarniu qattiq biyoram qilgan edi albatta ayni chogda abduqadar domollaniki siyosiy ijtimoiy tashabbuslari jumladan ayni chogdaki siyosiy harakatlarninki sharq turkistonni mustamlik qilish maqsadidiki xitoy mustamlikchilarniniga shun sharq turkistonda ta'sir doirasini saqlash va sharq turkistonga chegaradosh mustamlik rayonlardiki manfaatini quvlash va hokimiyatni mustahkamlashni maqsad qilgan sovet bai va angliyadan iborat tashqi kuchlarninki sharq turkistonda din tatishni maqsad qilgan shved mussionarlarnimanatiga qarama qarshi aparaz qilolaymiz shu vajidan ayni vaqtda siri yechilmagan oxiri chiqmagan bu sirliq suqasning pilonl va ijrochilari to'g'riliq ovom orzida turli gumonlar parazlar ham talash tortishlar toki hozirga qadar Таран kelmoqda taron uyg'ur apandimi o'z boyonlarda bu nuqtani aloyida ta'kidlaydi shuning uchun ay'i chiqmaan qotil tutilmagan budoni asli

Abdülkadir Damollam'ın suikast bilen şehit kılınışı aynı çağda cehaletke, zulmetke karşı can ilan kılgan, yanılıkka, ilimpenge, terakiyatka yüzlengen Uygur cemiyeti için naayeti çok bir e, yoktuş bulgan idi. E, Mehmet Ali Efendi'nin e, şu merhum Damolla Abdülkadir'i na hak kettiler, nime, pekat bizge hakni ögettiler degen yani, misraları e, şu çağdaki Uygur serkıllarının, e, şundakla halkının e, musibet tuygu ve irni aks ettirib berdi butun jamiyatda tunilgan hurmatlangan va so'yilgan bir kishining yani shu jamiyatning bir a'zosi bo'lgan amad mazin ya'ni bir uyg'ur tarfidan o'ldirilishi jamiyatda naa chong kutilmagan bir voqea bo'ldi kishilar bu voqeadan qattiq chochidi xitoy hokimiyati bir uyg'urni yana bir uyg'urga ya'ni bir musulmonni yana bir musulmonga o'ltirgizish orqali jamiyatda umidsizlik yaratgan bo'ldi ziyolilarga jadidchilarga aillara hayvi ko'rsatgan bo'ldi e, musulmonlar orasida bir biriga ishonmaslik gumonxo'rlik ilitni tergan bo'ldi ch e, hokimiyati bu maqsadga yetishish uchun e, boshqa birinaemas qotillikqa bir maznni yollab ishlatgan e, de bo'ldi professor <laughs> olimjon inoyat apandi oxirida yana abduqodir doa oalik o'limi yigirmanchi asrning boshlaridagi uyg'ur jamiyatida milliy siyasi ve dini anının ne kadar zayıf bir halette bir do, dedi. Bu yerde en içinizlik bulgunu, bir Uygur'un e, özünün düşmanı bulgun kıtayı için öz karındırışını öldürüşüdür. Bu vakit şu çağdaki Uygur cemiyetinin e, milli ve siyasi yanının hatta dini etikadının e, karşılık zayıf işkenliğini körsütüperdi ve bugünkü Uygur cemiyeti için ibretlik bir ders olup hesaplanırdı. Kaderlik radyo anı uçala. Yokur'da